Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd, selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem azizler, bana mübarek Ramazan ayının evvel 10 günlükleri hem ahırları var yaptı. Allah subhanahu ve teala Ramazan aylarında tutadigan rüzelerimiz, qiladigan ibodatlarimizni dargohida husna qabul aylagan bo'lsin. Sizlar bilan oldingi suhbatlarimizda bir turkumli suhbatni boshlagan edik. U ham bo'lsa ilm haqida edi. Bugungi suhbatimizda maqtalgan ilmlar haqida suhbat qilamiz. Xo'p, ulamolar aytadilarki, maqtovga sazovor bo'lgan ilmlar ikkiga bo'linadi. Yani ki, insan için zaruri bugün, maqtovga sazovor bugün, Allah subhanahu ve ta'ala madah qilgan, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem maqtagan ilimler ikkiga bo'linadi. Xo'p, birincisi shunday bir ilim ki, to'liq maqsadni hosil qiladigan ilim bo'ladi. O ilim qanchalik ko'p o'rganilsa, inson uchun yaxshi va fazilatli bo'ladi. U qanaqa ilim desa, Alloh taoloni tanishlik ilmi, Alloh taoloni sifatlarini, Alloh taoloning amallarini va Alloh subhanahu va taolo bu dunyodan keyin oxirat dünyasını yaratganligidagi hikmetlerini o'rganishlik bu ilim bevosita zaten yaxshi ilim bo'ladi. Hamma o'rganish kerak, hamma bilishi lozim bo'lgan ilim. Shu bilan birgalikda bu ilim insonga oxirat saodatini in'om qiladi. Agar shu ilmni o'rgansa inson amal qilsa oxiratda saodat topadi. O ilim haqida ulamolar aytadilar ki, bu ilim shunday bir dengizki, uning chuqurligini hech kim idrok eta olmaydi. Ya'ni ki, bu ilmlar bir dengiz. Uning chuqurligiga insonning aqli yetmaydi. Lekin o'sha dengizning atrofida va qirg'og'ida aylanadiganlar ham baqadri imkon aylanadi xolos. Bir dengizni yoqasiga borsangiz, yoniga borsangiz, Ummon. U yog'idan bu yog'i ko'rinmaydigan bir dengiz. Dengizni chuqurligini, qarini inson idrok eta olmaydi. Qanchalik chuqurligini inson idrok eta olmaydi. Uni atrofida aylanib yuradi odamlar. Mundoq qaraydi, dengizni u yog'idan o'tadi, bu yog'idan o'tadi. Qancha yuradi? Dengizni atrofida imkon qadar yuradi-da. Kimdir 1 kilometr yuradi, kimdir 2 kilometr yuradi, kimdir 5-10 kilometr yuradi. Lekin o'sha dengizni butun borlig'icha aylanib chiqishlikka ham qudrati yetmaydi. Bu qanday ilm desa, mana yuqorida biz zikr qilib o'tgan ilm. Allohni tanish. Inson agar 1000 yil yashasa, 1000 yil Alloh taoloni tanishga harakat qilsa, 1000 yil ilm o'qisa, Qur'oni Karimdagi oyatlarni o'rgansa, Alloh taoloning go'zal ismlarini o'rgansa, Alloh taolo yaratib qo'ygan narsalar haqida tafakkur yuritib, Allohni tanishlikka harakat qilsa, bu Allohni haqiqiy tanishlikda hech kim tani olmaydi. Ya'niki, Alloh taolo shunday bir bu buyuk zot Allohu taoloni tanishlikni banda chek-chegarasiga oxiriga yetib bora olmaydi. Demak, banda Alloh taoloni baribir qaysidir miqdorda o'zining iymonining darajasiga qarab Rabbisini baribir tanish kerak. Alloh taoloning sifatlarini o'rganish kerak. Masalan,
Rahman, Rahim, Malik, Kuddus, Selam, Mu'min, Muhaymin. Lekin Alloh taolani tanish kerak, sifatlarini o'rganish kerak va Alloh subhanahu va taolo bu dunyodan keyin oxirat dunyosini yaratib qo'yibdi. Ana shuni hikmatini o'rganish kerak. Nima uchun dunyo yaraldi? Nima uchun bu dunyodan keyin inson dunyodan o'tib oxirat diyoriga yana ko'chib o'tadi? Buning mazmuni nima? Bundan ko'zda tutilgan maqsad nima? Ana shu haqida inson fikr yuritishi kerak. Bu dunyoni Alloh taolo imtihonga yaratdi va oxirat diyorini imtihonning natijasi o'laroq banda uchun yo mukofot yo jazo qildi. O'zi jazo degani arab so'zi, arab tilida yaxshilikka ham yomonlikka ham ishlatiladi. Demak, bizni tilimizda aytganda, demak, insonning bu dunyoda yashab o'tgan ozgina umri naryoqdagi abadiy diyorning qanaqa ekanligini belgilab beradi. Qur'oni Karimga murojaat qilsak, payg'ambar alayhi salatu vasallam hadislariga murojaat qilsak, inson shu arzimagan umrida o'zini jannatiy bo'lishligiga yoki o'zini Alloh asrasinki do'zaxiy bo'lishligiga sababchi bo'lib qoladi. Shuning uchun bu dunyo imtihonga yaraldi. Bir kuni bir joyda taksiga chiqib qoldim, bir 15 yil bo'ldi. Yigit o'sha taksi haydaydigan yigit juda qiynalgan ekan, qora aka. Men juda ham qiynalib ketganman. Shu tirikchilik bilan avoraman. Bundan tashqari odamlar bilan bir paytlar oldi-berdi qilganman. Juda ko'p odam meni aldab ketgan. Allohu taolo shu yomon odamlarga mana shu dunyoni o'zida jazo bersa bo'lmaydimi dedi. Men aytdim, yo'q. Bu dunyo imtihon dunyosi. Jazo dunyosi oxiratda. Alloh taolo shunday sabrli zotki, bandasining gunohiga Alloh sabr qiladi. Bandalar sabr qila olmaydi, Allohu taolo sabr qiladi. Hazrati Ibrohim alayhissalomdan bir voqea keltiriladi. Ibrohim alayhissalomga bir imkon berilib, bir tepalikka chiqib, osmonga ko'tarilib, odamlarni ko'rish imkoniyati berilgan ekan. Shunda Hazrati Ibrohim alayhissalom, "Ey Robbim, bunchalar gunohkor bandalaring ko'p" deb shikoyat qilganda Hazrati Ibrohim alayhissalomga Alloh taolo aytgan ekanki, "Ey Ibrohim, sen bularni qiladigan gunohining ma'lum bir miqdorini ko'rding. Men bularni hammasini qiladigan gunohlarini ko'rib turaman. Qalbidan o'tadigan tuyg'ularigacha bilib turaman, lekin sabr qilaman" degan ekan. Allohu taolo bu dunyoda bandalarini imtihon uchun yaratdimi, jazosi oxiratda bo'ladi. Lekin bir narsa musulmon kishi umid qilish kerak. Musulmon odamning gunohlari kechirilib boraveradi. Misol uchun dunyoda musulmon odam bitta musibat ko'rib mahzun bo'lsa, boshiga bir musibat tushsa, Alloh taolo uni ma'lum miqdorda gunohlarini kechib yuboradi. Hattoki inson jon beradigan paytidagi qiyinchiligi bilan yana gunohini kechiradi. Janoza o'qilganda yana gunohi kechiriladi. Qabrda qabr siqadi-yu qabr azobi. Qabr azobi o'zi azob, lekin bandaning foydasiga ishlaydi. Shu qabrda qabr siqib bandani azoblaganda gunohining bir qismi kechiriladi. Mahsharda turadi, qiynaladi, gunohi kechiriladi. Xullas 10 ta joy bor. 10 ta joyda bandaning gunohi kechirilib boraveradi. Shulardan bittasi inson dunyodan o'tgandan keyin o'zidan sadaqa-i joriya yaxshilik qoldirgan bo'lsa, farzandlar yaxshi solih farzandlar qoldirgan bo'lsa, o'shalar bilan ham gunohi kechirilib boraveradi. Va oxiri qiyomat kunida Allohu taolo bandalarining ustidan o'zining rahmatini sochadi. Kelib haligi rahmat bandani ustiga tushadi. Unda ham gunohi kechiriladi. Va Allohu taolo bandasini, ko'p mu'min bandalarini to hisob kitob
bugünüge kadar ancha muncha gunohlarini avf etadi, kechiradi. Demek bende bir narsani yaxshi bilish kerak. Allohni biz yaxshi tanib olishimiz kerak. U qanday buyuk zot, qanday qudrat sohibi. Allohning sifatlarini yaxshi o'rganishimiz kerak. Allohning ishlarini, ya'niki amallarini yaxshi o'rganishimiz kerak. Dunyoda shunday bir jarayon bo'ladiki, hozir astronomiklarni nimalari rivojlanib ketgan, texnikalari ham juda rivojlanib ketgan, osmonlarni kuzatish fanlariga bitta e'tibor berib ko'ring, Allohning qudratini his qilasiz. Mana shu biz yashab turgan yer sharidan qancha katta-katta planetalarni Alloh taolo shunday harakatlantirib qo'yibdi. Bu Alloh subhanahu va taoloning buyuk qudrati. Biz yaratilganlarning ichida bizni yerimiz juda ham kichkina, biz juda ham kichkina yaralmishlardanmiz azizlar. Demak, biz Alloh taoloni yaxshi tanishligimiz va bu dunyo va oxiratning mohiyatini anglab yetishlik ilmi biz uchun eng zaruriy ilm bo'ladi. Ayniqsa, muhtaram azizlar, inson goh paytlarida bir safarlarga chiqadi, tog'i toshlarga chiqadi, cho'lga chiqadi. Tunda, yarim tunda bir cho'llarda yurganda osmondagi yulduzlarga bir nazar solish kerak. Alloh taoloning qudratini bilish uchun Alloh yaratgan narsalarning go'zalligiga e'tibor berish kerak. Demak, hozir biz aytib o'tgan ilm bu eng zaruriy ilm bo'ladi. Banda buni albatta o'rganish kerak bo'ladi. Ikkinchi ilm insonlar ma'lum bir miqdorda o'rgansa yetadigan ilmlar bor. Misol uchun xo'p, ulamolar keltiradi. Bir kishi avval o'zini o'zi to'g'rilab olish kerak. O'zini o'zi isloh qilish kerak. Misol uchun namoz o'qish uchun qancha narsani o'rganish kerak? Tahorat uchun nimani o'rganish kerak? Namoz uchun nimani o'rganish kerak? Kundalik hayotida kerakli bo'lgan narsalarni birinchi o'rganib olish kerak. Misol uchun tahorat qilish kerak, namoz o'qish kerak, junub bo'lib qolsa g'usl qilish kerak. Mana shu ilmlarni o'rganib borish kerak. Har kun kerak bo'ladigan ilmni inson har kun o'rganib borishligi kerak bo'ladi. Agar inson o'zi bilan o'zi birinchi mashg'ul bo'lish kerak. O'zini hojatlarini o'zi qondira bilish kerak inson. Ya'niki dini uchun, dunyosi uchun kerakli bo'lgan narsani birinchi o'rganib olish kerak. Misol uchun dinda bugun namoz, tahorat va hokazo shular uchun kerakli bo'lgan narsa bizni har kunimizga ishlaydimi? Uni o'rganib qo'yishimiz kerak. Har kun biz maoshimiz uchun, tirikchiligimiz uchun kerakli bo'lgan narsa oddiy matematika, hisob-kitob. Yo'inki oddiy bozorga borib bir narsani xarid qilish va bir narsani sotish ilmi. Shunga o'xshagan inson o'ziga birinchi zarur bo'lgan narsalarni o'rganib, undan keyin o'zgalarga vaqt ajratish kerak bo'ladi. Bunga ulamolar bir narsani misol keltiradi, yana aytishadiki, inson o'zini tashqi holatini isloh qilishdan oldin birinchi qalbini isloh qilish kerak deydi. Nima uchun desa, agar bu qalbda kir bo'lsa, inson tashqi ko'rinishini isloh qila olmaydi hech qachon. Birinchi, insonning qalbidan kibr, manmanlik, hasad, gina qudrat bu narsalar ketish kerak. Inson birinchi qalbi bilan shug'ullanish kerak bo'ladi. Endi ulamolar aytadilarki, inson o'zining ehtiyojlarini qondirishdan oldin boshqa odamni ehtiyojini qondirish bilan harakat qilib, o'zi taraqqiyotdan din jihatida bo'ladimi, dunyo jihatidan bo'ladimi, o'zi orqada qolib ketadigan odam ahmoq odam bo'ladi. Nima uchun desa, birinchi inson o'zining zaruratlarini qondirish kerak. Din jihatidan ham, dunyo jihatidan ham. Keyin o'zidan vaqt oshirilsa, o'zining dunyo va din jihatidan ilmi yuksaklarga ko'tarilgandan keyin boshqa odamlarga o'rgatish kerak bo'ladi shu zaruriy ilmlarni. Ulamolar aytadilarki, o'zini ehtiyoji bo'lib turib,
Adamlar bilen şugullanışlık, uzun ihtiyaçlarını kandırmazdan adamların ihtiyacını kandırış, uzun ihtiyaçları kalıp gitse, bu adam ahma adam oladı, dedi. Ne mi o için dese? O güyayın ki, uzun kıyımın içi de çayan kirvagen o, başka adamın kongen peşeğine urup haydeş bilen avara bugün adam gökşeydi, dedi. Şunu için, her bir Müslüman yaxşı biliş gerek, birinci din cihetinden buladı mı, dünya cihetinden buladı mı, her kungi onun ihtiyacı gerekli bulgen ilimini urganıp, uzunu islah kılıp, ana ondan kigin özgelerini islah kılıçlikke, kirişlik kereği buladı. Yani muhterem azizler, ilimler hakkında gafirilgen de, Müslüman adam birinci karaka ilim urganış gerek. Müslüman adam birinci Kur'an ilmini yaxşı urganış gerek. Mana hazır köpçülüğümüz, Kur'an'ı okuyumuz, başka kalemiz. Lekin mana şu oturgenlerde içi de tefsirde ahire geçe okuyan adam cüdeyem kem. Tefsir. Mana şu tefsirini Müslüman adam okup koyuştaki kereyi buladı. Çünkü Kur'an'ın içi de hulu kuruğ hemesi var. Kur'an-ı Kerim'nin içi de nasıh ayetleri var. Mensuh ayetleri var, hüküm ayetleri var, müteşabih ayetleri var. Tefsirini okuyan adamlar mene şu Kur'an'daki kerekli ilimlerge ige buladı. Misal için hazır biz özümüzge vazife kualışımız gerek. Mene şu Ramazan ayı mı? Mene şu bir ayda bitti maksatını aldığınızda koyun. Barıp tefsiri hilalini satı alın. Ya ki hanıdanınızda bulsa şu Ramazan ayıda mene şu tefsiri okup çıkamayın degen bir de kararı aldığı izge koyun. Tefsiri hilalini okup çıkın da okup çıkarken keyin kündüzleri okusayız keçesi bu hakkıda tefekkür kılın da az günce. Ene şunda Kur'an'ın nümeligin engeleb yetez. Biz fakat Kur'an'ın kıraatlarını işte elhamdülillah Kur'an'ı okuş, kıraat kılış, ibadet, Kur'an'ı dinleş, ibadet bu hakkıda gap buluş mümkün emez. Lekin Kur'an ne için nazil bugün? Degen savanını biz aldığımızda koyduk. Kur'an ne için nazil bugün? Kur'an biz emel kılışımız için nazil bugün. Kur'an hakkıda tefekkür kılışlığımız için nazil bugün. Kur'an'ı manalarını engleşliğimiz için nazil bugün. Kur'an şundey mucizevi kitap ki azizler elhamdülillah özümüz okuyanda tefsirlerini okuyanımız bir bende hatim okuyanda adamı kuliğe şuna kadar manalar kese ikinci mert okuyanda yine başka manalar kele uğradı. Kur'an'ı eğer min ta adam okusa manasını tefsirini biledigen min ta adam okuyduğun bilsa min ta adamdan min hil manakip çıkardı. Bir mertte okuyanda kigen mana, ikinci mertte okuyanda kimeydi başka mana keledi. Umumi manalar bir hıl. Lekin kandidur Kur'an'ı kiraat kigende içiden bulak bulup manalar atılıp çıkıyordu. Biz ne mi için? Bizde kemşiliğimiz ne mi de? Biz Kur'an'dan uzağa bakıyoruz. Ben şu tefsirleri okumaya koyuyoruz. Bitti vazife koyuyoruz izge. Şu Ramazan ayıda tefsirul Kur'an'ı oku çıkın. Kegin sünnet. Müslüman adam hadis kitablarını okuş gerek. Hadis kitablarını okup, fiqh kitablarını, usulül fiqh kitabları, bana şu insan hayatıge zaruri bulgen, ilimlerini urganıp kuyuşligi, azizler lazım buladı. Farz bulgen narsani, ilmini urganış farz. Vacib bulgen narsanin, İlmini organiş vacip. Sünnet bugün amelini organiş sünnet. Mustahab bugün amelini organiş mustahab. Şunu için Müslüman adam ilim okuş gerek. Yani tertibli revişte ilim okuş gerek buladı. Bu mesela Allah'ın aldığı da bana şu farz-ı ayinlerini bilmese, organmese, amel kımese günahkar bu kaladı. Şimdi muhterem azizler, şimdi bu hemen hem tek işlikimiz. Bana bir bilip kuyuşluğumuz lazım buladı. Hop, insan umru boyu hemme ilimini egelleymen dese bunun imkaniyeti yok. O şey için kundalik ihtiyaclarına
hayotiga kerakli bo'lgan ilmlarni o'rganishi lozim bo'ladi. Shu bilan birgalikda manfaatsiz ilm bor. Ulamolar aytadilarki, agar kim odamlarni ustidan g'olib bo'lishi uchun, odamlar maqtashligi uchun, odamlarni ustidan faxrlanishlik uchun ilmni munozara uchun o'rgangan bo'lsa, bu insonning ilmidan foyda yo'q. Demak, inson shariat ilmini o'rganar ekan, oshiqcha munozaralardan yiroq bo'lish kerak. Oshiqcha munozara, talashib tortishuvlardan yiroq bo'lishligi kerak. Agar kim ana shu munozaralarga, noo'rin munozaralarga, to'g'ri o'rinli munozaralar bor, kimdir nohaq bir aqidani ko'tarib chiqib, nohaq gapni gapirib turgan bo'lsa, unga javob berish kerak. Ulamolar javob berishi vojib bo'ladi. Lekin hadib u bilan talashib tortishilavermaydi. Haqni bir marta gapiriladi, olsa oldi, olmasa o'zi biladi. Din shunaqa bo'ladi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning bir gaplari bor. Agar haq ahli botilga sukut qilsa, botil ahli o'zlarini haq deb o'ylab qoladi degan gap bor. Shuning uchun botil bo'lganlarga botilligini aytib berilaveradi. Lekin ilmga unchalik munozaraga kirishmaydi. Keyin ilm o'qishlikdan maqsadi odamlar bilan talashib tortishuv bo'lsa, demak bu insonda kibr bo'ladi. Odamlarni kamsitish bo'ladi. O'zini baland olishlik bo'ladi. O'zidan ajablanish bo'ladi. Riyo bo'ladi. Maqsadlari odamlarni mot qilishga qaratiladi va yo'ldan ozib toyib ketadi. Chunki demak biz bir narsani yaxshi bilishimiz kerak. Endi bu odam talashib tortishib qay maqomga yetadi desa, endi odamlarni maqtashi va unga tashakkurini kutib yashaydigan bo'lib qoladi. Ya'niki habarakallaga gapiradigan bo'lib qoladi. Shuning uchun bu gaplarni aytishligimizdan maqsad, azizlar, hozir misol uchun internet sahifalarida, ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik yoshlarimiz bir-biriga bilib-bilmasdan hadislarni keltiryapti, oyatlarni keltirilyapti, noo'rin keltirilyapti. Bu hadisni, bu oyatni yaxshi anglash uchun ulamolarni huzurida 10 yil, 20 yillab tahsil olish kerak. Tahsil olish kerak, keyin gapiriladi bu ilmlar. Ilmni tagiga bormasdan turib gapirish bugun avjiga juda ham chiqib ketdi. Odamlar boshqa sohaga aralashmaydi, lekin diniy sohaga oddiy hech nimani o'qimagan odam ham aralashyapti-da hozir. Misol uchun men tibbiyotni bilmayman. Umuman aralashmayman. Yoki boshqa fanlarni bilmayman, aralashmayman. Dindagi masalalarda bilmaganimni bilmayman deyman. Bilmaganimni o'qib o'rganaman yoki ustozlarimdan so'rayman, keyin gapiraman. Ilm shunday omonatki, bu Alloh va Rasulining haqqi. Shunga biroz yoshlarimiz ehtiyot bo'linglar. Bir narsani o'qib olib turib, jur'at bilan gapirishga, birovning ustidan hukm chiqarishga, birovni kufrga chiqarishga, birovni munofiqqa chiqarishga va hokazo shu ishlarga mashg'ul bo'lib qolmaslik kerak. Din ilmi nima uchun o'rganiladi? Xolis Alloh uchun o'rganiladi va xolis Alloh uchun o'rgatiladi. Shuning uchun biz bu ilmni bugun omonat ekanligini esimizdan chiqarib qo'ymasligimiz kerak. Endi sizlarga bu Ramazon oylarida o'zi gapiradigan gaplarimiz bir ilmiy kitoblarda yozilgan gaplar. Inshaalloh taolo bir oddiy, yengil masalalarga o'tamiz 1-2 kundan keyin. Sababiki xalqimiz alhamdulillah mana shunaqangi suhbatlarni tushunadigan bo'lib qoldi. Shuning uchun mana shu bahslarni ham albatta gapirib o'tishligimiz kerak bo'ladi. Bir hadis keltirilgan ekan. Ashadda an-nasi azaban yawmal qiyamati alimun lam yanfa'hu ilmuhu. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, qiyomat kunida eng dahshatli, shiddatli azobga giriftor bo'ladigan odam ilmi unga foyda bermagan kishi deganlar. Demak, inson ozgina ilm o'qsa-da
ana shu ilmi unga manfaat berishligi kerak. Misol uchun ko'pchilik aytadi, men olim emasman, men o'qimaganman, men o'rganmaganman degan bahona yo'q. Siz ahli ilmlardan bitta narsani eshitdingizmi? Shu sizga ilm. Amal qilish sizga vojib bo'ladi shunga. Lozim bo'ladi. İlimni albatta hamma madrasada o'qishlikka imkoniyati yo'q, lekin ahli ilmlardan o'rgansangiz, o'shanga amal qilishlikka harakat qilaverasiz. Muhtaram azizlar, mana inshaalloh taolo ertaga yana mehmonlarimiz bor ekan. Shayx Alijon Qoli do'stimiz, qadirdonimiz, biz yaqinmiz u kishi bilan. Qur'onning mohir ustasi u kishi. Qur'oni Karimda juda ham ko'p mehnatlari bor. Yurtimizdagi juda ham ko'p qorilarning ustozi, nafaqat yurtimizda, balki Esenge davlatidan borgan Misrga borganlar ham bu kishiga juda ko'pchiligi shogird bo'lgan. Inshaalloh taolo ertaga masjidimizga Shayx Alijon Qori tashrif qudum qiladilar. O'shaning uchun birinchi tasbihdan keyin sohbat qilib beraman dedilar. Inshaalloh taolo mana qolganlarga ham bilmaganlarga ham e'lon qilib qo'ysak albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.